Assalomu alaykum aziz do'stlar, muhtaram kanalimiz a'zolari. Sizlarga bitta o'yin, ajoyib, kimda-kim Labo shartnomasiga ega bo'lmoqchi bo'lsa, YouTube'ga kiradi. YouTube'dan yozadi mana. YouTube'ga yozadi. Top uz 100 yoki sizdan men bo'lsa, mana shu kanal mana ichiga kiramiz. Keyin translatsiyaga kiramiz. Buni oldin 5 ta do'stingizni taklif qilgan bo'lishingiz kerak. Keyin mana videolar qatorida mana Labo shartnoma oldim degan videoni ostiga kimning endi bitta akkauntdan emas ko'rinadi-yu, kimning ismi ko'proq yozilgan bo'lsa, masalan, Abdumalik ismli obunachimiz 5 ta do'stini yozib 5 ta ham ko'p Abdumalik o'sha insonga shartnomani shunday tekin beraman. Hech qanday muammolarsiz. Ketdi o'rtoqlar. Mana shu video ostiga kommentariyada kimning ko'p ismi yozilgan bo'lsa bo'ladi.